Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Sizlar bilan ko'rishib turganimdan bag'oyat xursandman. Do'stlar, bugun sizlar bilan Vivo x50 telefonini obzorini qilib o'tishga harakat qilamiz. X50 telefonini do'stlar ko'rishingiz mumkin Media Park bozorlarida 5 million 200 ming so'm atrofida xarid qilib olsangiz bo'ladi. Vivo X50 telefoniga shu narxda qaysi telefonlar raqobat qila oladi deb o'ylaysiz? Buni kommentariyada yozib qo'yasiz degan umiddaman do'stlar. Endi Vivo X50 telefonining korobkasida nimalar borligini ko'rib chiqamiz. Avvalo aytadigan bo'lsak, boshqa telefonlarning qutisiga o'xshamaydigan qutida ishlab chiqarilgan, ya'ni korobkada ko'rishingiz mumkin ajoyib dizayndagi korobka. Endi birinchi telefon kutib turibdi bizni va tagida nimalar borligini ko'rib o'tamiz. Hurmatli obunachilar, endi Vivo kompaniyasining eng yaxshi tomonidan biri ushbu adapterdir. Ya'ni quvvatlash imkoniyatlari 5 volt 2 amperda 10 vattgacha, 9 volt 2 amperda 18 vattgacha, 11 voltda 3 amper maksimal darajada 33 vattgacha quvvatlash imkoniyatini beradigan zaryadniki bor. Vivo X50 telefoni 33 watt tezkor quvvatlash imkoniyatiga ega. Bu ajoyib natija. Endi 33 watt tezkor quvvatlash batareykasi esa 4200 mAh-ga teng. Bu o'rtalik holat. Endi naushnikiga keladigan bo'lsak, 3.5 mm audio jekka ega bo'lgan naushnik, ya'ni quloqchin va e'tibor beradigan bo'lsangiz, telefonimizda 3.5 mm audio jek yo'q. Shuning uchun perexatnik ham solishgan, ya'ni bir tomoni Type-C, bir tomoni esa 3.5 mm audio jekka tushadigan perexatnik ham solishgan. Ko'radigan bo'lsak, USB Type-C kabeli bu narsani ham qo'yamiz. Foydalanish qo'llanmalari hamda garantiyaning tanlon. Bu yerda esa telefonning o'ziga ajoyib joylashadigan silikon himoya vositasi. Bu komplektimizni ko'rishimiz mumkin mukammal darajada desak bo'ladi. Sababi chexol ham bor, naushnik ham bor, hamda 33 watt tezkor quvvatlay oladigan adapter ham bor. Bu narsalarni o'z joyiga qo'yamiz-da telefonni o'zi haqida suhbatlashamiz. Hurmatli obunachilar, telefonga gap bo'lishi mumkin emas, sababi juda ham ajoyib dizaynga ega bo'lgan telefon hisoblanadi. Kameralar joylashuvi esa juda ham ajoyib shaklda joylashtirilgan. Orqa tarafidagi 4 ta kamerani ko'rishingiz mumkin, eng pastida ham bitta kichkinagina kamera joy olgan bo'ladi va chaqmoqlar ham 2 ta joylashtirilgan bo'ladi. Keyin aytadigan bo'lsak, Vivo X50 telefonini mana bunday holatda qo'yganimizda pastda tekisligini uchun telefon tikka ham tura oladi, ya'ni tepa pastda tekis qilib ishlangan. Tepasi ham xuddi shu holatda, ya'ni tekis qilib ishlangan. Ki Vivo X50, X50 Pro hamda X50 Pro Plus telefonlarida kameraga juda ham katta e'tibor berishgan. Sababi ushbu X50 telefonining kamera xususiyatlari kerak bo'ladigan bo'lsa, Samsung Galaxy S20 telefoni bilan ham bemalol raqobat qila oladi. S20 telefonining narxi esa Media Park bozorlarida 8 million 300 ming so'm atrofida sotilmoqda, ya'ni 3 million so'm atrofida farqi bor, lekin kameralar bo'yicha bemalol raqobat qila oladi. Nima deb o'ylaysizlar do'stlar? Samsung Galaxy S20 telefoni bilan X50 telefonining kamera xususiyatlari bo'yicha bir battle qilishimizga nima deysizlar? Buni kommentariyada yozib qo'yishlarini so'rab qolgan bo'lardim. Endi hozir to'liq dizayn haqida gaplashgandan keyin kameraga batafsil to'xtalib o'tamiz. Keladigan bo'lsak, telefonning o'ng tarafida telefonni qulflab ochish hamda ovozni ko'tarib tushiradigan tugmachalari joy olgan bo'ladi. Telefonning tepa qismida qo'shimcha mikrofon joylashtirilgan bo'ladi. Telefonning chap tarafida esa hech narsa, ortiqcha narsalari yo'q. Pastiga keladigan bo'lsak, USB Type-C quvvatlash o'rni hamda dinamik. Bu yerda esa SIM karta joyini ko'rishingiz mumkin. Faqatgina 2 ta nano SIM kartadan joy oladi. Micro SD'dan foydalanish imkoniyati yo'q. Bu birozgina kamchiligi desak ham bo'ladi, lekin Vivo X50 telefonining faqatgina 8 GB tezkor xotira, 128 GB doimiy xotira
yoki 8 GB tezkor xotira, 256 GB'li doimiy xotiraligini xarid qilib olsangiz bo'ladi. Bu degani kichkina xotiraligi yo'q, shuning uchun microSD'dan foydalanishmagan. Lekin bu birozgina kamchilik desak bo'ladi. Endi telefonning old dizayniga to'xtaladigan bo'lsak, juda ham ajoyib qilib ishlangan. Zavoddan o'zi plyonkada keladi, ya'ni himoya vositasi bo'ladi. Va kamerasi esa, ya'ni selfie kamera telefonning tepa chap qismida joy olgan bo'ladi. Do'stlar, endi har qanday telefonni qo'lga olgandan keyin birinchi ko'radigan joyimiz uning ekrani bo'ladi. Ya'ni ekran qancha sifatli bo'lsa, bizga shuncha yaxshi ish faoliyatini ko'rsatib bera oladi. Ya'ni bu Vivo X50 telefonining ekran xususiyatlariga to'xtaladigan bo'lsak, AMOLED ekrandan foydalanilgan, ruxsat berilgan kenglikka to'xtaladigan bo'lsak, 1080 ga 2376 pikselni tashkil qiladi. Vivo X50 telefonining maqtalgan taraflaridan biri bu uning chastotalar yangilanishidir. Ya'ni 90 Hz-gacha chastotalar yangilanish tezligida ishlay oladi. Bir düğümde joylashgan piksellar soni esa 397 PPI'ni tashkil qiladi do'stlar. Bu juda ham ajoyib natija. AMOLED ekran 1080 ga 2376 piksel hamda 90 Hz chastotalar yangilanishi va 397 PPI. Endi Vivo X50 telefonining kamera xususiyatlariga to'xtaladigan bo'lsak, asosiy kamerasi 48 megapikselni tashkil qiladi. Apertura ham juda ham ajoyib, ya'ni 1.6 ga teng bo'lgan aperturadan iborat va asosiy kamera keng burchakda oladigan kamera hisoblanadi. Qo'shimcha kameralarga to'xtaladigan bo'lsak, 13 megapikselli aperturasi 2.5 ga teng bo'lgan 50 mm'li portret rejimda ishlaydigan kamera joy olgan bo'ladi va ushbu kamerada 2 karra optik zoom ham bor. Endi keyin kamerasi esa 8 megapikselli aperturasi 2.2 ga teng bo'lgan 120 gradus kenglikda ola oladigan 16 mm'li ultra keng burchakli kamera joy olgan bo'ladi. Endi yana oxirgi kamerasiga to'xtaladigan bo'lsak, 5 megapikselli aperturasi 2.5 ga teng bo'lgan makro kamera joy olgan bo'ladi. Endi ushbu kameralar orqali 4K 30 ta kadr olish imkoniyati bor, 1080p ga 30 ta kadr olish imkoniyati bor va 60 ta kadr olish imkoniyati ham bor, lekin 720p ga 60 ta kadr olsa bo'ladi. Endi frontalni kamerasiga keladigan bo'lsak, 32 megapikselli kamera joy olgan bo'ladi. Aperturasi esa 2.5, kenglik jihatidan 26 mm ga teng bo'lgan kamera joy olgan bo'ladi. Video sifati esa 1080p ga 30 ta kadr olish imkoniyati bor. Endi kameralarga to'xtaladigan bo'lsak, bu yerda ajoyib rejimlari bor, ya'ni kinematografiya rejimini ko'rishingiz mumkin. Bironta masalan detalni ustiga bosganingizda, ushbu detalni qaysi darajada olish kerakligini sizga ko'rsatib beradi. Masalan, uzoqroq oladigan bo'lsangiz, yaqinlashtirishingizni so'raydi, ya'ni o'zi ramka qilib sizga qanday qilib kinematografiyada ishlashingiz mumkinligini ko'rsatib bera oladi. Endi super stabilizatsiya bor, ya'ni super silkinishdan himoya bor. Bunda kadr ozgina yaqinlashib qoladi, ko'rishingiz mumkin va bu yerda xo'p, ranglar spishka shunaqangi rejimlari bor. Faqatgina protsessorga to'xtaladigan bo'lsak, birozgina pastroq protsessordan foydalanilgan, lekin boshqa jihatlari bo'yicha anchagina yuqori hisoblanadi ushbu Vivo telefoni. Endi protsessorga to'xtalgandan keyin protsessordagi testlarga to'xtaladigan bo'lsak, Antutu benchmark dasturida 279958 ballni to'play oldi. Bu natija ham o'rta holatda desak bo'ladi. Men 300 ming balldan ko'ra yuqoriroq ball to'plashni kutgan edim. Endi benchmark dasturida esa 552 kichkina ballarda 1818
balli esa katta ballarda to'play olgan. Bu benchmark natijalarini ham ko'rishingiz mumkin. Benchmark natijalari bo'yicha ham birozgina pastroq desak bo'ladi. Fantach obalochkasida ham juda ham ko'p o'zgarish, fishkalari, qulayliklari bor. Bulardan biri uning ultra igravoy rejimidir. Ultra o'yin rejimini yoqqanimizda o'yinga kirgan paytimizda hattoki vizblar ham kelmaydi, ya'ni ajdaniy holatda qoladi. SMS kelsa ham, boshqa ilovalardan xabar kelsa ham, siz o'yin o'ynayotgan paytingizda hech kim sizga xalaqit bera olmaydi. Bu ham juda ham ajoyib xususiyat hisoblanadi. Yana bir ajoyib xususiyatlaridan biri, Vivo kompaniyasida shunaqangi imkoniyat borki, Vivo.com dasturiga kirganimizda O'zbekistondagi Vivo telefonlarini ko'rishingiz mumkin. Yangi kelgan, eng ko'p sotilgan U91C, U12, U19 hamda oxirgi onlardan birida Vivo 17 turibdi. Endi shu yerda bir narsa borki, mana bu xizmatlarga bosganimizda elektron kafolat kartasi mavjud. Ushbu Vivo telefonlarida bu narsani faollashtirib qo'ysangiz bo'ladi. Bu narsa nima uchun kerak deydigan bo'lsangiz, garantiyani talonni yo'qotib qo'ygan holatingizda ham telefonni o'zidagi elektron kafolat kartasi orqali bemalol kafolatlarni talab qilishingiz mumkin. U qog'ozli kafolat talloni bilan bir xil bo'ladi. Bu elektron kafolat kartasi. Hech qanday muammolar bo'lmaydi. Va bu yerda ko'rishingiz mumkin, agar kafolatdan keyin o'zingizda biror muammo bo'ladigan bo'lsa, bu yerda masalan U seriya, V seriya telefonlarining xo'p, nima desa bo'ladi? Zapchaslarini. Zapchas o'zbekcha. Xullas aytadigan bo'lsak, zapchaslarini narxlarini ham ko'rishingiz mumkin. Biz U91C telefonini tanlayotgan bo'lsak, bu yerda mana ekran narxi $42, sistema plata $66, frontalni kamera $10, batareyka $23, zaryadniy ustroytsa esa $7 tashkil qiladi. Bu yerdan bemalol xarid qilib olsangiz bo'ladi. Ya'ni o'zingiz ekranni sindirib qo'ysangiz, boshqa narsalar bo'ladigan bo'lsa, bemalol Vivo kompaniyasining telefonlarini zapchasini topib xarid qilib olsangiz bo'ladi. Hattoki narxlari bilan ham turibdi. Bemalol kirib, ko'rib, xarid qilib olsangiz bo'ladi. Vivo X50 telefonini audio test qilib ko'rishga harakat qilamiz. Vivo X50 telefonining ovoz imkoniyatlari ham juda ham yaxshi. Endi $500 bo'lgandan keyin bundan past bo'lsa, menimcha umuman qoplamasa kerak. Hurmatli obunachilar, mana Vivo X50 telefonining video sifatini ham ko'rishingiz mumkin. Juda ham ajoyib. Hurmatli obunachilar, endi Vivo X50 telefonining o'yinlarda o'zini qanday tuta oladi va 90 Hz'dagi ekran o'zini qanday ko'rsatadi? PUBG Mobile'da o'zini yaxshi tuta oladimi? Hamda batareyka sarfini ham bir yo'la sinab ko'rishga harakat qilamiz. Hozir 86% quvvati bor. Ya'ni 15 daqiqa davomida sizlarga PUBG Mobile o'yinini o'ynab ko'rsataman va necha foiz zaryadini ketganini ham o'yindan keyin sizlar bilan gaplashib o'tamiz. We'll be right back.
Hurmatli obunachilar, mana ko'rishingiz mumkin. Vivo X50 telefoni o'yinda ham o'zini juda ham yaxshi tuta oldi va 15 daqiqa davomida 5% quvvatni sarfladi. Bu juda ham yaxshi natija. Sababi 90 Hz ekran chastotalari yangilanishi, bu ajoyib natija. O'yin o'ynayotganingizda ham juda ham mazza qilib o'ynaysiz ekan. 90 Hz da ko'rishingiz mumkin. O'yinlarda ham anchagina o'zini zo'r tuta oldi. Endi kamera xususiyatlari haqida yana batafsil to'xtalib o'tdik. Endi hurmatli obunachilar, foto hamda video testlarini ko'rishingiz mumkin. Bu Vivo X50 telefonining eng zo'r jihatlaridan biri bu uning kamera xususiyatlaridir. Kameralarni ko'rib o'tasizlar degan umiddaman. Hammalarga rahmat. Like tugmasini bosib, kameralar haqida o'z fikrlaringizni yozib qo'yasizlar degan umiddaman do'stlar. Hurmatli obunachilar, X50 telefonining tungi syomkalarini ko'rishingiz mumkin. Stabilizatsiyasiga baho bering. Fonar yoqildi. Kechqurun umuman chiroq tushmaydigan daraxtlarni ham bemalol ishlamoqda. X50 telefonining selfie kamerasiga baho berishingiz mumkin. Kamera bo'yicha ayniqsa tungi rejimlarda juda ham ajoyib ishlamoqda telefon. Wow. Menimcha like. Endi hurmatli obunachilar, 1080p ga 30 kadr, ya'ni full HD syomkalarni ko'rishingiz mumkin. Endi hurmatli obunachilar, stabilizatsiyasiga e'tibor berishingizni so'rab qolgan bo'lardim, sababi anchagina tezroq yugurmoqdaman. Poyezga yetib olmoqchiman, shu poyezga yetib olamiz. Ya'ni selfie kameralarni ko'rishingiz mumkin. Qismar sifatliroq. Osmon yoriq qilingan holatda. Va ana ranglar, stabilizatsiyalar, zerno masliklari hamcha ozgina yugurib ko'ramiz.